Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Mana hozirgi yukimiz, xudo xohlasa, Toshkentga ketyapti. Mana bu komplekt ham и bunisi ham Toshkentga ketyapti. И bunisi ham Toshkentga ketyapti. Toshkentga bitta to'plab oldik. Bular Lola fasonda и mana bu ham Toshkentga ketyapti. Bular Ohangaronda qoladi mana bu. Bu Ohangaronga ketyapti mana bu to'rttalik. Qolganlari hammasi Toshkent. Qibray, bittasi Chirchiqqa. Xudo xohlasa, olib borib beramiz egalariga. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 94 680 38 77 telefon raqamlarimiz. Bemalol to'ylarga arendaga ham yasaymiz. Mana hozir Qashqadaryodiki tayyor bo'lib qoldi. Mana bu yerda til arenda bo'lgan 500 ta stul o'zi tayyor holatda. Xudo xohlasa, bu Qashqadaryoga ketadi. Nihoyatda качество lari yaxshi, chiroyli chiqqan. Nasib bo'lsa, jo'natib yuboramiz Qashqadaryoga ham 2-3 kun ichida. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Namangan viloyati, Pop tumani, G'urumsaroy. Mana bu tomonga Namanganga qarab ketish yo'li, и bu tomonga Toshkentga bemalol aloqaga chiqaverasizlar, kimga kerak bo'lsa.